Al-kebiratü selasun, 30. katta günah. Aklul meyteti ve dami ve lahmil hinzir. Ölü giyişlik, kan işlik ve tonguzun göğsünü işlik. Şular hemen katta günah buluyor. Kıyadan sağsın bunlar. Allah-u Teala, Allah-u Teala etti ki, قُلْ لَا أَجِدُمْ ف۪ي مَا اُوحِيَ اِلَيَّ مُحَرَّمًا عَلَى طَعِمٍ يَتْعَمُهُ اِلَّا اَنْ يَكُونَ مَيْتَةً اَوْ دَمًا مَسْفُوحًا اَوْ لَحْمَ خِنْزِيرٍ فَاِنَّهُ رِجْسٌ En'an surası 145. ayette Allah Teala etti ki, Eydin ey Muhammed Aleyhisselam, minge vahiy kılingen meselelerin içi de, taam yiyiyen, yiyiyüçüge, harom qilingan narsalarni bilmayman. Menga vahiy qilingan narsalar ichida harom qilingan narsalar yo'q deyaptilar. Harom qilingan narsalarni topolmayman. Lekin u narsa o'lik bo'lsa, o'likni yeyishlik bilsinlar, bu harom deyaptilar. Yoki otilib chiqqan qon bo'lsa, otilib chiqqan qon ham harom. Bundan ma'lum bo'lyaptiki, so'yilgandan keyin hayvonning jasadida qolgan qonlar halol bo'lyapti. Otilib chiqqani harom edi, haromi ketdi. Yoki to'ng'izning go'shti deyaptilar. Mana shu uchalasi harom qilingan. Fa innahu rizsun, albatta u najasdir. Mana shu yerda ulamolar fa innahu dagi hu zamirni xinzirga qaytarishadi. Albatta u najasdir deganda undan maqsad to'ng'iz deyishadi. Chunki go'shti to'g'risida Alloh o'zi aytayapti harom dedi. Va zamirga yaqin bo'lgani to'ng'iz. Shuning uchun to'ng'izga qaytyapti deydi. Buni men nima uchun aytayapman ta'kidlab, endi diqqat qilib eslaringizda qolsin. Chunki ba'zi kishilar bor to'ng'izni terisi ochlansa bo'ladi. Yoki to'ng'izni masalan juni ishlatsa bo'ladi. Yoki yog'i bo'laveradi. Chunki Qur'onda go'shini harom deyilgan. Deydigan hozirgi vaqtda shirkalar chiqqan. Mana bu yerda huz zamir to'ng'izga qaytganligi uchun Alloh taolo to'ng'izni najas deyapti. To'ng'izni terisi shu to'ng'izdan hisoblanadi, yog'i ham undan hisoblanadi. Tushundirasizmi? Bu masalani buzib turganlar aytadiki, Qur'onda lahmul xinzir kelgan, to'ng'izning go'shti harom degan. Demakki, go'shtidan boshqasi bo'lavorar ekan deydi. Yog'i yoki boshqa taylari, terilari joiz ekan deydigan toifalar chiqyapti. Shuning uchun mana shu nuqta eslaringizda qolsin. An'am surasi 145. oyatda Alloh taolo u najassur deyapti. Va undan maqsad shu yerda to'ng'iz. To'ng'iz hamma narsasi najas. Faman ta'ammada akla zalika li ghayri zaruratin fahuwa minal mujrimin. Kimda-kim hech qanday zarurat bo'lmasdan hozirgi sanalgan harom narsalarni qasddan yeydigan bo'lsa, bu kishi mujrimlardan bo'ladi, qattiq gunohkorlardan bo'ladi, fosiq bo'ladi. Va ma'hsibu anna musliman yata'ammadu akla lahmil khinziri. Imom Zahabiy aytayaptiki, muslim to'ng'izning go'shini qasddan yeydi deb o'ylamayman deyaptilar. Qalbida iymoni bor bo'lgan odam qasddan to'ng'izning go'shini yemasa kerak deyapti. Va rubbama yaf'alu zalika zanadiqatul jabaliyati va tayamina al-xorijina min al-islam. Ba'zida islomdan chiqib ketgan tayomina va jabaliyatning zindiqlar, ya'ni bu adashgan toifalar, shunda shiyalardan boshqa adashgan toifalardan chiqqan ba'zi jamoatlar. Mana shu jamoatlar ba'zan bu ishni qilishadi. Lekin bularni mana biz islomdan tashqariga chiqib ketgan deyapmiz. To'ng'izni ishlikka yo'l topgan. Qarang, eskidan Imom Zahabiyning zamonida ham bordi, bizning zamonimizda ham bor. Qiyomatgacha Alloh taolani imtihon qilaveradi. Bu ilmni da'vo qilganlar ishtasiga hayron bo'lmanglar. Shu hozir to'ng'izni yog'ini halol deb turgan katta-katta muftiylar aytyapti shuni. O'zini mintaqasida katta-katta muftiylar, dunyoviy tarafdan ham o'qigan professor degan, doktor professor degan unvonlari ham bor. Ammo aytyaptiki, men to'ng'izni yog'ini halol deyman deyapti, kim munozara qilsa kelsin deyapti. O'zini mintaqasidagilar kelolmayapti. Endi u Pokiston, Misr, Saudiyaga bo'lsa javobini berishibdi buni. Wa fi nufusil mu'minina anna akla lahmil khinziri a'zamu isman min shurbil khamr. Va mu'minlarning nafslarida, mu'minlarning qalbida, mu'minlarda shunday bir e'tiqod borki, to'ng'izning go'shini yeyishlik aroq ichishlikdan ko'ra gunohda kattaroq degan fikr bor, aqida bor deyapti. Rasululloh ham aytdilarki, ba'zi kishilar e'tiroz qildi, aroqxo'rlarni bunchalik qattiq rad qilmaysizlar, nimaga to'ng'izlarni bunchalik rad qilyapsizlar deydi. Eskidan mu'minlarda shunday e'tiqod borki, to'ng'izning go'shini yeyishlik aroqdan ko'ra gunohda kattaroq, badbaxroq. وصح أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال لا يدخل الجنة لحم النبت من سحت النار أولى به وصحيح بن صعود بوغان كي رسول الله صلى الله عليه وسلم اتلر حرامدن اسكن گوش جنتك كرميدي بو گوشك جهنم لايق راق دوردلر وقد أجمع المسلمون على تحريم اللعب بالنار بطول مسلمنا
Narda o'ynashlikning haromligiga ijmo qilishgan. İcma var. Narda o'ynashlik harom. Nardani nimaga zikr qilyapti bu yerda? İmam Zahabi. Birinchidan shuni haromligini ham bayon bo'lsin deyapti-da, ham to'g'izga bog'liq yeri bor. Va yakfika min hujjatihim ala tahrimihi, va shu nardaning haromligiga musulmonlarning keltirgan hujjatlaridan sizga mana bu narsa kifoya qiladi deyapti. Bu hadisdan siz ikkita masalani o'rganib olasiz. Qavlun nabiy sallallohu alayhi va sallam allazi sabata anhu. Payg'ambarimiz alayhisolamdan sabit bo'lgan so'zlari. Man la'ina bin nardashir, kimiki nardashir oynasa, narda oynasa, fakannama sabagha yadahu fil lahmil khinziri va damihi. Bu odam go'yanki qo'lini to'ng'izning go'shi va qoniga bo'yapti. Go'yanki to'ng'izning qonini ichiga qo'lingizni tikib, shu qo'lingizni to'ng'izning yog'i bilan qoni bilan bo'yagandek bo'lam deyaptilar. Shu yerda shu hadisda mana nardaning haromligi va to'ng'izning najasligi, to'ng'izning go'shi, yog'i, qonining iflosligi, najasligi, haromligi sabit bo'lyapti. Bular ikkita harom narsani bir-biriga o'xshatilyapti. Va bil raybin anna ghamsal muslimi yadahu fi lahmil khinziri va damihi a'zamu min la'bil nard. Va hech qanday shak shubha yo'qki, bir muslim qo'lini to'ng'izning go'shiga tiqishligi yoki to'ng'izning qonini ichiga tiqishligi narda o'ynagandan ko'ra kattaroqdir deyapti. Yig'ishtirmayapti. Faqatgina narda o'ynagandan ko'ra battar bo'ladi deyapti. Samazzonnu bi akli lahmihi va shurbi damihi. Endi bu najosatni go'shini ichishlik va qonini ichishlik to'g'risida nima gumon bo'lishi mumkin deyapti. Faqat qo'lini tiqqanlik harom bo'lsa, qo'lingizni tekkizganligi harom bo'lsa, yeyish to'g'risida, ichish to'g'risida gap bo'lishi mumkinmi? Hech mumkin emas. Ajaronallohu min zalika bi mannihi va karamihi. Alloh taolo o'zining minnati va karami bilan bizlarni bu najosatlardan saqlasin deyapti. Ibodatiga olsin deyapti.